Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan internetda oson pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab olamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib, biz randomni programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylab, Fetcho Continue tugmasini bossangiz, bizga kommentariyalarimizni zagruzka qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladi. Buning uchun Pika Winner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rishingiz mumkin. Bizning bugungi konkursimiz g'olibi Behzod Rajabov degan obunachimiz bo'ldilar. Sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuq o'tashib beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz konkursda ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarini yutmoqchi bo'lsangiz, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizning bugungi video obzorimizda yangi ochilgan zarubejniy hype proyekt, uni nomi Kaparbo Mall deb nomlanadi. Saytga kirishimiz bilan xuddi shunaqa registratsiya oynasi ochiladi. Keyin bu sayt adminlarining bundan oldingi proyektlari Jumbo Mall, Shopify USDT va Bitcoin VIP deb nomlangan. Agar u saytlar yoqqan bo'lsa, bemalol bu saytga ham kirib pul ishlashingiz mumkin. Demak, saytga bugun start berildi. Registratsiyadan o'tish uchun birinchi qatorga elektronik pochta, ikkinchi qatorga parol yozib, bu yerdan strelkani bossangiz bo'ldi. Biz saytdan registratsiyadan o'tgan bo'lamiz. Men hozir o'zim profilimga kirib, sayt haqida kengroq shuncha beraman. Mana saytdan registratsiyadan o'tganimizdan keyin xuddi shunaqa oyna ochiladi. Sizlar bu yerda yana sayt haqida kengroq ma'lumot olishingiz mumkin. Sizlar dushi va bu yerda yana tarifni planlar haqida ma'lumot olsangiz bo'ladi. Yaznay tugmasini bossangiz, bizga xuddi shunaqa ruletka beradi. Biz bu yerda yana 10 dollargacha pul yutuqni yutib olishimiz mumkin. Uchun o'rtadagi go tugmasining ustiga bir marta bossangiz, bizga mana shunaqa ruletka aylanib pul yutuqlarini tushirib beradi. Demak, bizga 30 sent tushirib berdi. Ko'rib turganingizdek, mana balansimda 100 dollar bor. Bu sayt yangi registratsiyadan o'tganimiz uchun 50 dollar bonus beradi. Xolisiga 10 dollar sarmoya kiritib, biz bu saytdan VIP tarifini sotib olishimiz mumkin. Men bu saytdan VIP 2 tarifini sotib oldim. App predlojeniya bo'limi orqali saytni predlojeniyasini skichat qo'ysangiz bo'ladi. Pastroq uchib tarifni planlarini narxlari bilan ko'rib chiqishingiz mumkin. Demak, VIP 2 tarifi 100 dollar turadi. 50 dollar bonus bersa, 50 dollar sarmoya kiritib, kuniga biz 15 dollardan ishlab chiqarib olsak bo'ladi. Demak, bu yerda profil kompaniya bo'limi bor. Bu bo'lim orqali sayt haqida yana kengroq ma'lumot olishingiz mumkin. Ruscha berib qo'ygan, bemalol o'zbekchaga tarjima qo'ysangiz bo'ladi va eng pastda oxirgi sarmoya kiritayotgan va pul chiqarayotgan istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin. Demak, sayt o'zimizning eskicha zarubiy bizni hyperlinklar qatoriga kiradi. Pastda 5ta bo'lim bor. 2-bo'limi zadacha bo'limi. Bu bo'lim orqali biz kunlik topshiriqlarimizni bajarib borishimiz mumkin. Aytib o'tganimda 7.5 dollardan 2ta topshiriq bor. Biz bu orqali kuniga 15 dollar ishlab borishimiz mumkin. Demak, keyingi bo'limi komanda bo'limi. Bu bo'lim orqali saytga do'stlarimizni chaqirib, yana plus daromad olsak bo'ladi. Har doimgidek 3 urvelli hamkorlik dasturi bor. 10%, 2% va 1% tashkil qiladi. Silkamizni mana bu yerdan kopirovat qo'yishimiz mumkin. Demak, bizda keyingi bo'limi VIP bo'limi. Bu bo'lim orqali VIP tariflar haqida keng ma'lumot olsak bo'ladi va shu yerdan sotib olishimiz mumkin. Misol uchun S01 tarifi 60 dollar turadi, 50 dollar bonus bersa 10 dollar sarmoya kiritib, biz kuniga bitta topshiriq olamiz va bu orqali kuniga 2 dollar 80 sentdan biz ishlab chiqarib olsak bo'ladi. Pul chiqarish, pul kiritish ham video davomida ko'rsatib o'taman. Demak, qolgan tariflar haqida ham ma'lumotlarni xuddi shu tariqa olsanglar bo'ladi. Qolgan tariflar ko'rib turganingizdek, kuniga 2ta, 3talab topshiriqlar berar ekan, kunlik daromadini mana bu yerdan ko'rib borishingiz mumkin. Demak, bizda oxirgi bo'limi mini bo'limi. Bu bo'lim orqali o'zingizning profilingiz haqida ma'lumot olsanglar bo'ladi, istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin va saytdagi parollaringizni o'zgartirsanglar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, sayt xuddi shundan iborat, absolutni oson, yeng kirganlar ham bemalol tushunsa bo'ladi. Saytga sarmoya kiritish uchun bu yerdan perezaryadka tugmasini bosamiz. TRC20 va Tron orqali sarmoya kiritishimiz mumkin. Misol uchun TRC'ning ustiga bir marta bossak, xolisiga skaner qilib sarmoya kiritsak bo'ladi. Xolisiga pastda USDT TRC20 manzilini berib qo'ygan, xuddi shuni kopirovat qilib olib, shu manzilga sarmoya kiritib, keyin saytga qaytib, popalnina shot завершена tugmasini bossak, 1 daqiqadan 3 daqiqagacha bizga kiritgan sarmoya balansimizga kelib tushadi. Keyin boyigidek VIP bo'limiga o'tib, biz pulimiz yetgancha открой tugmasini bosib, tarifni planlarni sotib olishimiz mumkin va undan keyin sirasi bizdan topshiriqlarimiz zadacha bo'limiga o'tadi. Biz bu yerdan bajarish uchun завершить tugmasining ustiga bir marta bosamiz, bizga загрузка ketib, завершено успешно degan yozuv chiqaradi va sirasi bizdan balansimizga pullarni o'tkazib beradi. Xuddi shu tariqa ikkinchi topshiriqni ham biz tez-tez bajarib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ikkinchi topshiriqni ham bajarib oldik. Endi biz bu saytdan pullarni yech olsak bo'ladi. Pul yechish qanaqa bo'ladi desangiz, dom bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan aktivat tugmasining ustiga bir marta bossangiz, pul yechish oynasi ochiladi. Minimalni 10 trondan boshlab pul yechishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, biz bu saytdan yana tron valyutasiga pullarni yech olsak bo'lar ekan. Pul yechish uchun biz birinchi qatorga summani yozamiz.
mana summani o'zganimizdan keyin ikkinchi qatordan tron manzilimizni yozib qoldiramiz. Buni qatta olamiz. Sizlar bemalol Binance Pair Trust Wallet hamyonlaridan olsanglar bo'ladi. Va uchinchi qatordan saytdagi parolimizni yozib, bu yerdan podtvердzat tugmasining ustiga bir marta bossangiz, bizga ko'rib turgan yerda maksimal summa bunaqa deb qo'ygan, oxirgidagi 3 o'chirib podtvердzat tugmasining ustiga bir marta bossangiz, bizga zagruzka ketib, VV sertif uspeshni degan yozuv chiqaradi va bizga yetgan pullar balansimizdan chiqib ketdi. Bilasizlar, bunaqa saytlar uzoqi 2-3 daqiqalarning ichida bizani hamyonlarimizga pullarni to'lab beradi. Pullar kelib tushishi bilan screenshotlarni ekranga chiqarib qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, sayt yangi bugun start berildi va hozirda 100% to'lov jarayonida. Demak, xohlasangiz sizlar ham kirib pul ishlashingiz mumkin, xohlamasangiz yo'q, buni hammasi o'zingizga bog'liq, lekin risk bor, shuni ham unutmanglar. Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkurs shartlarini ham videoni boshida aytib o'tganman. Bemalol o'tib ko'rib, sizlar ham pul yutuqlarni yutasizlar bo'ladi. Demak, hammaga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.